Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sparta va mening yonimda Mirob. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Mirob. Bugun sizlar bilan Qizil qal'aga kirib nima u? Qal'a. Blazlarni o'ldiramiz. Bu yoqda yo'l bor. Kechirasizlar, ko'p vaqtdan beri video chiqqani yo'q. Shuning uchun bugun biz videoni qisqartiramiz, chunki sizlar aytgan ekansizlar videoni qisqartiring deb. Maylimi, endi videoni qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Qayerga ketding? Qayerdasan? Cho'chqalar bilan nima deydi anavi? Diskoteka o'ynayapman. Qayerdasan? Senda kirka bormi senda? Kirka bor. Menga ber. Nima qilasan? Hali san kichkinasan. Kerak bo'lyapti. Nima qayerdan mingandim? Men yonimga ke. Hozir boraman. Yo'ldaman. Keldim. Bu yoqdan kirdimmi? Jin olsun, bu yoqda ikkita bor ekan. Blok bormi senda? Blok hozir ko'rayin. Yuqoriga chiqish kerak. 9 ta bor ekan. Bu yoqdan ham kirsang bo'ladi. Lekin sen kichkinasan-da, hali uni bilmaysan, yonyapman. Menga kirka ber. Mandan qizg'anib olib qo'ygan temirlaring qani? Menga kirka ber deyapman. Bu yoqqa ke. Jin ursinmi? Nima o'tyapti blokni? Mana tashlayman hozir. Tasha. Tashladim. Qani? Pastga tushib ketdimi deyman. Ha, aytgandim, tushib ketgan. Mana bu yoqqa ke. Mana hozir bu yerga tashlab beraman. Tashlay qo'y tezroq. Bo'ldi. Davay ketdik. Jin ursin, nima aytyapti? Blazlar, blazlar. Yo'q, yo'q. O'zi jonim ozgina. Shunda ham ayashmaydi. Sen qayerdasan? Toshga bilayapman. Nezarak. Nima qilasan? Yuqoriga chiqmaymizmi? Baribir foydalanmaysan. Yuqoriga chiqmaymizmi deyapman senga. Seni chiqishing shart emas. Hozir men bu qalamchalarni jaqin chiqaraman. Do'stlar, hozir biz videoni qisqartirish uchun faqat blazlarni o'ldirgan sahnamizni ko'rsatamiz. Jin ursin. Uni o'ldir. Bu yerda bitta qalamchani tashlab ham ketibsan. O'ldir, o'ldir. Men uni buni o'ldiraman. Bu yoqda ikkita. Ana o'ldirdim. Ana o'ldirdingmi? Ha. Bu bitta, yana bittasi qolib ketibdi. Nechta qalamcha bor senda? Jin ursin, kim o'ldirdi? Jin ursin, ay. Jin ursin, men o'lyapman. Ovqat kerak. Jin ursin. O'ldingmi? O'lmayman. Endi o'lding. Endi o'ldim. Yo'q, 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 yo'q. Cho'chqani urib yubordim. Shunaqa ahmoqsan-da. Yo'q, bu yoqdan yana bittasi keldi. Yo'q, cho'chqalar bostirib mani o'ldirishdi. Qancha qalamcha bo'ldi? Manda otur 6 ta. 6 ta. Manda o'yin qotyapti. Manda 3 ta ekan. Ha, endi bo'ldi. Ya, zo'r keldik-ku ana. Yana qurish kerak endi. Nimani? Yo'q, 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 yo'q. Nima bo'ldi menga? Bitta Wi-Fi qo'lim kelyapti. Nima ketdi? Tamam. O'ldir. Jonismen yo'q yapti. O'ldirdingmi? Ha, Men bu yoqda spawner topib oldim. hozir boryapman. Yonimga kel tezroq. Men Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, ablah, ablah. Meni o'ldiryapti. Ay, hammasi meni otishga tayyorlanib turibdi. Sen qayerdasan? Mana shu yoqda. Mana o'ldirdim hammasini. Hozir o'laman man. Nimaga? Men ham o'lay deyapman. Va menga ovqat kerak. Junursun meni otyapti. Kim? Yordam ber. Hozir ketyapman. Meni o'ldiryapti. Yo'q, o'lib qoldim. Nima man yonyapman? Junursun. Nima man yonyapman? Yo'q, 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 yo'q. Senda qancha tayoqcha bor? Manda 6 ta. Menga tasha. Menda 7 ta bor ekan. Tashladim. Qayerdasan? Bo'ldi, oldim 13 ta ekan. Endi bizga Endermenlarning ko'zi kerak. Manda ko'z borga yo'q ekan. Hozir bizlar ota bobolar Junursun bizga. U 6 ta bo'lar ekan-ku. Nima? Tayoqchadan. Hozir menda 20 ta bo'lib ketdi. Ha, yetadi shunchasini yasab. 26 ta bo'lib ketdi. Mayli, endi biz endi qizil yo'q, ko'k o'rmonni topishimiz kerak. Ko'kmas, qizil o'rmonni. Ko'k, Qizil, ko'k. qizil. Ko'kni nima qilasan? Biz videoni qisqartiramiz. 2,000 years later. Qizil o'rmonni umuman topa olmadik. Qizil o'rmon debman-u, ko'k o'rmonni. Mana bunda 9 ta oltin bor ekan. Kimda? Senda Manda oltin yo'q. piglinlar bilan savdolashamiz, endi boshqa ilojimiz yo'q. Manda oltin yo'q deyman. Manda oltin bo'lsa savdolashardim. Manda oltin yo'q. Sanda bormi? Bor bo'lsa kerak. Yo'q. Aldama lekin. Ular bir-birini o'ldiryapti. Menga oltin tashla. Ularga tashla ularga. Uy, jenursin, ular bir-birini o'ldiryaptimi? Na, mana bittasini topdim. Ha. Ha. Qani tashla. Shoshmay tur, narsa terka bilan yerga ko'mish kerak uni. Ha, mana. Chiqolmaydigan qil. Voy, u chiqib ketyapti. A, Hozir oltin tashlayman. Shu bilan chiqqisi ham kelmay qoladi. E, sen tashladingmi, la ahmoq? Men tashlamadim. Ahmoq. Kim tashladi unda? Sendan boshqa it tashlaydimi? Oy, yangi blok topib oldim. Tashladimi? Nima tashladi? Yo'q, hali tashlagani yo'q. Nima tepada bir narsa bor, ular Cho'chqa bor, cho'chqa. Nima tashladi? Oy. Obsidian tashlagan ekan. Hozir oltin tashlayman. Obsidianni tashlagisi ham kelmay qoladi. Davay, davay tashla. Ko'zni tashla. Nima berdi? To'rtta. Senga tashladimi? Yo'q. Hozir bermay tur sana oltin. Menda oltin yo'q. Aldash lekin yomon bo'ladi. Ha, bor ekan ikkita. Ha, uchta. Bunga tashlab Bir ko'raylik. galam axlat orasida manga nima bu qog'oz yasashga zo'r narsa. Qog'oz emas. Bunda qog'ozmi nima bu? To'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Ko'z bera qol. Nima tashladi? Oltin parchasini tashlagandim. Nezeraytmi deb o'ylab qolibman. Oltin parchasini tashlagandim, lekin u nima tashlaganini bilasanmi? Nima? Ip. Ip ham kerak bo'ladi lekin. Qara oltinga qarab turib o'ylayapti, nima tashlasam ekan deb. Biz yana o'ylab ko'rsakmikin? Izlab ko'rsakmikin yana? E, nima tashladi? Sehrli kitob tashladi. Qanday? Menga tashla. Qanday qilib tashlayman endi? Man pastdaman, sen tepada. Mana oldim. Qanaqa ekan? Soul speed deydi. A, buni oyoq kiyimni kuchaytirishga. Nima tashladi? 33 ta mayda temir. Bo'ldi. Yana izlab ko'ramiz. Manda oltin qolmadi. Bu o'tiraman. Kim olsun o'ldir, o'ldir, o'ldir. Давай, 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 давай. O'ldir, o'ldir. Sen ham ur. O'ldi bir Ko'z bitta. tushdi ortingda. Ortingda ko'z tushdi deyapman. Buni oldingmi? Yo'q. Senga tushgan bo'lsa kerak. Jin yana otyapti. Men ikkitasini oldim. Jin otyapti, otyapti. O yo'q. O'ldingmi? Yo'q. Bo'lmadi. Yana bormi? Nima? Enderman? Yo'q, boya ikkitasi bor edi. Lekin ikkinchisi qayerga ketganini Xudo biladi. Menga ikkitasi tushdi. Yo'q. Yana o'lyapsanmi? Hozir o'laman man. O'lmaysan. Yarimta jonim qoldi. Bu mo'jiza. Yana Enderman ko'rdim man. Qayerda? Qayerga ketdi? Yarimta jon bilan man qayerga boraman? Ovqating bormi o'zi? Ha, ha, Endermanni ko'rdim. Ha, ana. Qayig'ing bormi? O'tirg'iz. O'tirdimi? Ke, ko'zimga qara. Ko'zingga qarama. ko'zim- U o'tirmay qoladi hozir. Ko'zimga qara ana. Kel davay, kel, qayerda? Ol, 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 ol. Uning oldiga qo'y. Shoshma, shoshma. Oldiga, oldiga. Shoshma. To'xta, to'xta. Ko'ziga qarama. Qarab qo'ydim. Ya, qaramadim. Mana tushdimi senda? Sendami? Uning oldiga qo'y. Давай, ke. Etaj. O'tirdim, o'tirgizdim men, o'tirg'izdim. O'ldir. O'ldir, o'ldir, o'ldir. E, bu o'zini o'zi yoqib yubordi. Mani urding sen, mani urding. Ma'noli gap ma'nosiz bo'lib qoldi-ku. Ha? Jo'narsin, ko'z tashlamadi. Itdan tarqagan. Mani urding. Men o'ldim shuning bilan. O'zi aytgandim, yarimta jon bilan yuribman man deb. Men seni ataylab urdimmi? Ha? Ey, yo'qolay. Qasdimni olmasam, otimni boshqa qo'yaman. Jo'narsin, mening ishtonimni yirtding. Ishtoning yirtdim men, o'rtasida ayirdim. O'l mana bu. Shuncha musur, axlat. Eh, hech kim yig'ishtirib olmaydi, men ham. Iloyim hammamizga insof bersin. Qalqonimning joni ozgina qolibdi-yu. Qayerdasan, ablah? Yo'q, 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 yo'q. Nima? Bilmayman. Sen o yana Enderman ko'rdim, Qani Enderman. qayerda? Onaka. Nima deydi buni? Gast. Gastni ablah. Ablah gast. Mol. Itdan tarqagan gast. Sani qarg'adim lekin. Qayerda? Qayerda u? Ana, bitta tegdi. Yo'q. Yo, yo, yo. yo. E, Menga o'q kerak. mani qayig'im bormi? qani? Yo'q. Sening o'qing bormi? Yo'q. Jo'narsin, menga o'q kerak. Men senga qayerdan o'q topib beraman? Men seni onangman o'q topib beradi. Ha? Aytgancha o'qlarimni Misrga tashlagan edim. Jana. Aytgancha sen tashlagan Misrni ham orasida o'q bor edi. Yo'q. Biz bu yerdan boshqa joyga ketmaymiz umuman. Ha, manda ekan sendagi. O'qlar. Yo'q. Nima? Nima bu yoqda ikkita bo'lib ketdi. Ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Ketyapman. O'yinning sirli ovozini eshitdingmi? Yo'q. Oh, Xudo saqlasin. Bu joy nimaga lava bilan to'lib toshyapti deb o'ylaysan? Bu yerda Herobrine bo'lgan. Yo'q. Biz yana qidirishga ketdik. Videoni to'xtatamiz. Yo'q, yo'q. Shuncha olgan mana bu marvaridlarimizni olgan yo'rimiz bizda olinmay qolibdi, kechirasizlar. Video endermanlarni o'ldirayotganda olinmay qolibdi. Ha, ha. Yana bizga ishonmay yurmanglar. Ha, biz aldoqchilar emasmiz. Biz giper aldoqchimiz. Hazillashdim, yana ishonib yurmanglar. 15 tacha bo'ldi. Men cho'milib olay ozgina, iltimos. Nima menda 15 ta bu yoqda? Bo'ldi. Qani otamiz, to'xta. Yonimga kel. Hozir, hozir men cho'milib chiqdim. Qayerga ketdi? O, mana. Sovuq, sovuq. Iliq suv yo'q. To'g'ri bodom mana bu yoqqa ketamiz. Mening ketimdan yuraver. Sani ketingdan yurmayman. Sani keting kir. Jennerson qochyapti-ku. Nima qilaylik endi? Shu to'g'ri tarafga ketamiz. Ha, shoshma, manda boya Nezordan topgan erlar bor edi-ku, otni eri. Qancha? Ha, Ikkita bor. Ikkita. Mana bittasini tashladim. Menga aka. Sandiqlarni men hammasini yopishtirdim-ku. Oldim bittasini. Mana men bitta otni mindim. Mindim. Ma bu yoqda toychoq ekan. Qishloqqa borishimiz kerak. Ha, qishloqda otlar ko'p. Hammasini o'ldirmagan bo'lsam. Ot lekin sekin yurar ekan. To'xta, mening yonimga kel. Yo'q, yo'q. Qani, qayerga Ortimdan ketdi? ortimdan bodring kelyapti. Oh, yorilib ketdi jonos. Nima? Shu yerni qazsak chiqmasmikan? Qaydan lekin bilmayman. Otib ko'raver. To'xta, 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 to'xta. Nima, nima bo'ldi? Hech nima bo'lmas ekan, bo'ldi. Ha, nima bo'lishi kerak edi? Shu joyni qazib ko'rsakmikan? Jim yur lekin, jim yur. Qazsang yana bir balo boshlanadi sani. Unda to'g'ri bu yoqqa ketamiz. O-o. Merob. Men Spartaman. Ha, aytgancha. Merob mani ismim ha. Sen o'zingni ismingni bilmaysan, ha? O'zimni ismimni bilaman, adashtirib qo'yapman. Sparta? Ha. Lamani minishga bo'lmaymikan, a? Bo'ladi, ammo sen boshqara olmaysan uni. Qanaqa qilib boshqarasan unda? Boshqara olmaysan. Qanaqa qilsang ham. Uning eri juda ham topish qiyin. Uning erini topish gilamku u gilam. Gilamni qo'ysang o'tirasan. Aldama. Ha, rost. Sen qayerga ketding? Bilmayman. O'ta yo'q tushdi. Qayerdasan sen o'zi? O'rmondaman. O'rmonga kirib ketdingmi de. Shuncha payt man seni qishloqdan qidirsam. Ha, yozuvingni ko'rdim. Ye, ot sig'mas ekan. Otingni tashlab ket. Yo'q, tashlamayman. Bu menga qadrli. Tashlasam so'yib ketaman yoki o'ldirib ketaman. So'yish bilan o'ldirish bir emasmi? Bilmasam. Menga baribir. Erkak kishi qamaladi. Erkak kishi so'yadi, qamaladi, chiqadi. O it topib ol. Ya, boqib ol. Yo'q. Men boqaman unda. To'xta. Shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videoda biz Ender Dragonga boramiz. Like va obunani bosib qo'ying. Sog' salomat bo'ling.